Assalomu alaykum. Вау, что за красота! Bugun nima kun? 11 noyabr. O, 11 noyabr. Kirdimi hozir? Bugun edi. Yo'q. Bir soatdan keyin. Olib keldim. Bir soatdan keyin nima? Ya, вот bugun edi. Voy! Mana sizga soatchalik. 6 yil bo'ldi turmush qurganimizga. To'yimizga 6 yil bo'ldi, qizim. Endi Qani, подарка bermasam bo'lmaydi-ku endi. Yasminni guli. Nima edi bu? Nima edi bu? Nima edi bu? Voy, adasi mangami? Vau, rahmat, kattakon. Voy, aytganingizdek kiyinib turardim, o'zim ololmayapman desam. Voy, to'yimizni 6 yilligi esimda ham yo'q ekan. 2 terali mana iPhone 17 olib kelibdilar, gul olib kelibdilar. Rahmat, adasi. Shu o'zim ololmayapman. Oyim, menga oyimchi, ay adamchi, menga mamlakat olib kelibdi. Vau, namuncha zo'r qizim. Xayrli kech hammaga. Bugun uyda xursandchilik esimda ham yo'q ekan. Bugun 11 noyabr. Bizani turmush qurganimizga 6 yil bo'libdi. Har yili o'zim eslatardim. Qayerda o'tiramiz, nima qilamiz, o'sha kuni qayerda bayram qilamiz deb bu yil esimdan ham chiqib ketibdi. Shunaqa telefon подарка qildilar menga. Voy, lekin kutmagandim. Mana Yasminga mana shunaqa gulcha подарка qildilar. Shokoladlar подарка qildilar. Ilohim turmushimiz xayrli, barakali va abadiy bo'lsin. Farzandlarimiz rohatini ko'raylik. Adasi kattakon rahmat, juda ham xursand bo'ldim. Yopishtiradigan. Ma. Olama.